Assalomu alaykum, hurmatli aziz bozor shamolini kuzatuvchi obunachilar, sizlar bilan bozor shamoli. 2024 yil 14-avgust hafta kuniga, hurmatli obunachilar, chorshanba, manzilimiz Farg'ona viloyati Quva tumani, Quvani Karkidon mahallasidan 3 bosh hurmatli obunachilar sinovdan o'tgan, nima deydi, usib tepish, yemoq ichmoq hamma yo'g'i joyidasidan sinovdan o'tgan 3 bosh sigirimiz bor. Sizlar e'tiborlaringizga havola qilamiz. Videodan uzoqlashmang. Mehnatimiz, mollarimizni, sigirlarimizni naq novosi yoqsa, bittadan laktivos kommentariyada bitta chiroyli fikr mulohazalaringizni qoldiraverasizlar. Videolarimizda, gaplarimizda kamchiliklar bo'lsa, ming bor uzr so'ragan holatda chiroyli qilib, qisqa va unda sifatli video qilib beramiz. Hor men endi Nozim aka. Keling, obunachilar uni. Assalomu alaykum. Chamasi aka bo'ldim. Obunachilarga assalomu alaykum. Sog'lig'ingiz yaxshimi aka? Aka, bular bir xildayu. Fatima Zuhra bo'lsinmi? Shoxlarigacha bir-biriga o'xshab ketar ekan jonivorlar. Yaxshi mollar, aka, sinoqda. Sinovdan o'tib bo'lgan aka mollar. Bollari nima, mana u nima aka, mana u pandacha. Pandacha bunasimi? Hammasini kunasimi aka? Ko'paysinlar. Ko'paysinlar. Ammo tagli mollar aka. Chevarlar. Daholasi gap yo'q. Tomlari ham zo'r aka. Aka, yemoq, ichmoq, sog'liq, usib, tepish. Aka, yeb, ichish, sog'lig'i, usib, tepish, o'zimizni emish, pachadan chiqish. Umuman unaqa muammosi yo'q. Emlaman, emlaman, hamma yo'g'i bo'lgan aka bularda. Hali yangi chiqqan kasallik, issiqlash, issiqlashga. Aka, bu mollar kecha kelib, bugun ketdi dehqon mollar emas. Bular aka 5 oy, 4 oy, 6 oy shunaqa paytda kelgan. Hurmatli obunachilar, bu fermadan ko'p syomka qilamiz. Akamizda bir 60 ta, 70 ta yaqin bo'g'ozi bor. Tuqqan 7 kunni tug'diradi, tug'diradi, olib chiqib shunaqa qilib, xalqqa chiroyli qilib, arzon naqta qilib beradi. Bugungi videoni ham arzon qilib berasizmi mollardagi? Kelishtirib beramiz aka. Arzon qilib berasiz. Biroq mollar bo'lgan yo'q. Gap yo'q. Hurmatli obunachilar, videodan uzoqlashmay chiroyli qilib yurish turish, sog'lik barcha ma'lumotini berib o'tamiz chiroyli qilib. Hurmatli obunachilar, birinchi sigirimiz bolasi xonajin aka. Ey, Nozim aka, tishlarini ko'rsatmadingiz-da. İkinci bolası, hazır ko'rsatib o'tamiz. Aha, ikinci bolası. Oqiyalan, oq tutdan. Chiroyli mol ekan. Tutamlari ham o'man chiroyli. Ayib qiladigan joyi yo'qmi uni aka? Olibda mol. Bola gibr etganda jonivor. Aka, keyin mol qo'yilgan. Qanchalik? Oyda oxirida qo'yilgan, o'tgan oyda oxirida. Tushunarli. Xudo xolasa qochib qoldi shekilli, umuman jimib. Uji mol suvlanib yaxshi bo'lib qoldi, ya'ni kibisk yuryapti xolasa. Yaxshi mol. Korpusi ham chiroyli ekan. Oldi orqasi. Qaytarib do'st, maqa yetalanda teskariga. Yetalan. Shoqlari ham chiroyli ekan jonivor. Aka, nechta sut beryapti? Xudodan oshiq sut beryapti hozir. 10 ta beraveramiz. 8-10 taga beraveramiz. Xijolat qilmaydi, xudo xolasa. Gap yo'q. Yeb ichsa umuman balo. U ikkiga qayrilib ketdi, o'z bilini turibdi. Tuzaydi oling. Hurmatli obunachilar, ikkinchi bolasi, bolasi xonajin 10 litr sutga. Aka, puli nechi bir? Yaqin qilib sotdi-da o'g'li. Chiroyli ekan omomoriz, rostdan. Oldi keti tekkiz, bolasi ham sifatli ekan. 20 million 500 so'm tami bor aka. 500 ga nima bor aka? Butun gapiring, o'zingiz butun bolasiz aka. 20 million so'm tami bor. Ag'ini kelishib olaverasiz. Modiy bo'lib dastavchasi bor, ag'ini kelishib olamiz. Hammasi kam. Hammasi kam. Ha, telefon qilish. Jub-jub olaman degan arzon qilib berasizmi aka? Xohlasa. Gap yo'q. Olib boravering do'stim. 20 million kami bor. Bir oyligiga yaqin gumoni bor, bolasi xonasi 10 litr sutga. Videodan uzoqlashmay chiroyli qilib ko'ramiz oxirigacha. Hurmatli obunachilar, bir yo'li tishini ochib ko'rsatamiz. O'sha birinchi sigirimiz. Tomlar ham rosa chiroyli. Yana kirbari yiyapsiz. Bo'ldi, ko'rindi. 8-inchilari hali yetmagan, 6 kun to'g'ri. Gap yo'q. Yaxshi mol ekan. Challa shoqlardan ham bilib turibmi, bo'g'im-bo'g'im ham yo'q shoqlar. Shunaqa. Yaxshi mol ekan. Keyingisini ko'ramiz. 25 million 30 atrofida. 25 million 30 orasida, 1.25 million 30 orasida. Shunaqa. 1.25 bilan 1.30 o'rtasida. Yaxshi mol ekan. Ikkinchisini ko'ramiz. Hurmatli obunachilar, keyingisini ko'ramiz. Aka, yurishi ham xotirjami buni? Polvon. Polvon. Bolani qarang, bolani. Bolani ham ajoyibidan. Bu simmental emas, gibrid bo'lib qolganda bu aniq. Shunaqa qarang. Shunaqa o'xshayapti. Bu simmental siz, ko'zi qizil, bunlari qizil. Ha. Endi bag'i simmentalni totmaydi. Ashy bir gibrid bo'lib qoldi shaklida. Jonim. Yaxshi mol, bezay bo'lar, xudo xolasa. Xonajin aka. Xonajin 6 kun aka. Kundilari ham endi quradi. Molni eti baland. Hurmatli obunachilar, endigi ko'rinyapti. Tutamlari ham to'r joyda, endi aka.
Sifati chiroyli ekan. Tuyog'i ham zo'r. Sotinchi do'st. Tort o'ring. Tort o'ring, tort o'ring. Kelgan mol pas. 5 oy, 5 oyda ag'ida kelgan bunday. 5 oy turdimi? Topam bo'lsa kerak. Yo'q, ha? Suti bor ta kelgan, rasmiy. Bo'g'oz holatda kelib, suti borib kelgan. Tushunarli. Aka nechta sut olyapsiz jonivordan? Tekiz mol ekan. Chiroyli mol ekan. Sut beryapti, hozir premiummi. 13 ta. 13 litr tiniq suti bor. 12 taga deylik. 12 taga garantiya aka. 12 litr sutga. Bolasi xonajinchi. Bu nechinchisi aka? 3-chisi aka. 3-chisi. Ammo molda e'tiboshi ham zo'r ekan, i orqalari ham butun ekan. Hozir 8 mol aka. O'zida. Orqalari ham polvon suyuklari ham hamma yo'g'i joyida. Keyin hosili ham yaxshi. Hosili ham yaxshi. 12 litr sut, bola xonajin 3-chi bolasi. Nozim aka, puli nech pul aka buni? Sotdi xon qilib, yaqin qilib. 19.5 kami bor. Butun gapiring. 19 million kami bor. 19 million kelishadigan joyi bor. Kelishadigan joyi bor, vodiy bo'ylab dastlabchasi bo'lmoq, dinlangan ham yo'q. Ashi o'zini yengil tutib turibdi-ki, ertalab sog'ilgan. Tushunarli. Yengil holatda. Hurmatli obunachilar, 12 litr sut bola xonasining 3-chi bolasi, 19 million kami bor. Hammasi kam. Endi misol narxni umuman haliga o'nchab odam tanlab yurmaydi mo. Hozir 10 dan sog'ib beryapti o'sha holatda. Faqat ko'p sog'miyan aka yerga bolasi yintikiga. Mana bolasi. Keling aka. Olib boring bolasini. Yapyo. Aka bu narxlar muhim bo'lsa, savdo qilish olaversin-a. Yaxshi. Olib kiring do'stim. Barakasi bersin. Oyangi sotganga barakasi bersin. Aka-uka birodarlar narxni aytaveradi. Misol cho'ntagingizda puliz bor, esa ahlingiz aytganingiz molni holatiga qarab savdosini qilaveringlar. Videodan uzoqlashmang, 3-chi sigirimizni ham ko'rib o'tamiz. Hurmatli obunachilar, sigirimiz joyiga yopib keldik, shuni ko'rib turibsiz. Atishidan xushat ekan aka. Endi yetib qopti, shu yetibdi ham. Ammo mol qo'rini aytamiz, bosgan bo'lsa bosgan, 3-4 tuqqanmiz, 3-4 bor. Tushunarli, lekin gap yo'q, uyingiz navbariga toping. 3-chi sigirimizni ko'rib o'tamiz. Chetni ochib qo'yaveringlar, haqiqatdan. Shuni ham tutamlar chiroyli ekan. Ha bu вообще, bu 6 tami, 2, 4, 6, 8-inchilar yetibdi-yu, lekin hali ancha qiri. Bor bu molda. Yoshkatta sog'molar. Shunaqa ekan. Keching do'stim. Yaxshi mol ekan, o'zi ham tekiz ekan. Yurish-turishini ko'ramiz. Aka ona bola bir xil, ha? Bir xil. Bunajini? Zo'r bitta, bir xil. Zo'r bitta. Bunajincha. Eti baland ekan bu molingiz ham, ha? Narigilarga qarab yaxshi ekan eti buni. Ishlari zo'rdan ekan mollarni, haqiqiy yedi. Shu yegan uchun balandda, aka. Yemasa mol ariq bo'lar. Keyin ba'zi bir mollar nozimaga yegani bilan semirmaydi. Sut beradigan mol bor-ku, ba'zi bir mol haqiqiy sut yo'nalishdagilar ming og'izdan chiqsangiz ham semirmaydi. Shunaqa holatda mollarni ham ko'rib, kuzatib, guvohi bo'lib turibsiz. Aka, nechta sut olyapsiz? 10 tadan oshiq. 10 taga bersa o'raylar-a? 10 litr. Xudo xolasa. 10 litr sutga bolasi xonajincha, ular ham chiroyli ekan. Enasini o'zi bolasi, qashqasi bor xolasi. Tomlari zo'r, shoxlari, kallalari. Xudo xolasa, sizlar ko'rmagan holatda mollaring qolmasligi kerak. Hamma tomonni qo'ldan kelgancha ko'rsatib o'taman. Mobodo sizlarning savollaringizga bir yechim topolmagan bo'lsa, aka telefonda so'rasa, chiroyli qilib ma'lumotni berasiz-da. Nimasini so'rasa, video qilib tashlaymiz. Tushunarli. Sutini nima, sog'imini nima, tishini nima, bo'yini nima, hamma yo'q. Erinish yo'q, aka? Yo'q, umuman erinish. Gap yo'q. Nomeringizni avvalgi toping. Hurmatli obunachilar, bolasi xonajincha 10 litrdan oshiq 10 litrga beramiz. Puli nechta pul aka? Yaqin ayting. Butun gapini, yarimini gapirmay o'zingiz kelishib olasiz. Aka bunisi ham. Uning yarasi par ekan, ammo bo'yvasi ham bir xil ekan. Jup olaman degan odam maza qiladi aka uni olib. Arzon qilib berasizmi jupiga? Bo'lada qilib beraman aka. 500 ming 1 millionga qaramaysizmi jupiga? Qaralmaydi. Gap yo'q. Olgan odam bo'g'a shunaqa naqsha berib yubordimi deydi. Ishonavering. Gap yo'q aka. O'zi shuncha payt chiqaramiz, juda ko'pi mandan ham so'raydi gapni ochig'i. Manzili qayerda borib ko'raylik, fermasi nemonlar deydi. Tayyor bo'lsa, xudo xolasa chiqarib beraveradi. 19 million kami bor. Vodiy bo'ylab dastlabki qilib beriladi. Hammasi kam. Olib boring oshni. Aka, keyin mollarni dimmasmi yelini? Yumshag'i? Xudo xolasa. Yaxshi, gap yo'q. Sog'ib ko'rsatamiz. Hali jup olaman degan odamga jupich olib boramiz. Hali 1-2 so'm yetmay qoladigan xonasiga ham berilaveradi. Qiz bo'ladi bo'lmasdan tomonda. Haqiqimda olarmi odam bo'lsa, aka, xudo xolasa. Gap yo'q, insobli odamlar bo'lsa, hurmatli obunachilar, pullaringdan jicha-picha yetishmovchilik bo'lsa, 4 kun bir haftaga berilinaveradi. Berilaveradi. Baraka topasiz.
O'tgan safari videolaringizda ko'p berdingizlar, shuna qilibmi? Ko'p mo'l shunaqa bo'lyapti. Aka, shunaqa. 40% mo'lni. 16 million 17 millionga sotilsa 12 million pul beriladi, 3-4 million qolyapti. 10-15 kun, 20 kunda qilib tashlab beryapti. Tushunarli. Ishqibozlarning aloqaga chiqib o'rasizlar, hurmatli obunachilar. Endi boshidan sog'ib ko'rsatib beramiz. Hurmatli obunachilar, joy-joyiga bayladik, iytib ko'rsatib beramiz jonivorlar. Hurmatli obunachilar, ikkinchi sigirimizni ham iytib ko'rsatib o'tamiz. Bir vaqt o'zida ikkosini ham sog'ib ko'rsatib beramiz jonivorlar. Yo'q, yaxshi mollar edi. Lekin haqiqatda. Yaxshi mollar aka, jonivor. Bolasi ham mehribon aka. Ilo ham qochib qolgan bo'lsa aka, yana ham zo'r bo'ladi. Ko'rsatish holatda bir 10 kundan keyin yana. Aka, to'rinchilarni sog'ib turing-chi. Nodir akam oldidan ko'rib qo'ydi, sog' ekan. Aha. Shuni qarang endi. Molla o'ta beg'am ekan, ha? To'rinchilar. Nafiya. Bir xilda ekan, ha? Nozim aka, mana shu molingizni yelinini bo'zay tishlab qo'yibdi-da. Bittani. Levam ikkol surkab qo'ysangiz bo'lar ekan, aka. Mana shuni sikayapti, mana shuni sikayapti, sovuyapti. Lekin unga parvo qilgan yomon. Yo, nima aytib bering. Yaxshi, gap yo'q. Do'stim uchun sizni ayting. Molla gap yo'q ekan. Cho'sin ham yubosh ekan. Shuni ko'rib o'tamiz. Buni ham yetib ko'rsatamiz. Soqqallansa paqirlanga qo'yib beringlar-chi, Nodir aka. Jonivorlar. Mana yisa buni ko'rsatib o'tamiz. Ustomlar ham zo'r ekan. Ey, chi bo'lsa? Haqiqatda yumshar ekan. Sizlarga hurmatli obunachilar, o'zim ko'rib beryapman yumshaqlik. Yuvosh ekan mollar keyin. Ba'zi bir mol odam ham tanlaydi. Bu vaqt yumshoq ekan. Yapıyor. Üçün sigirimizden sağlıklar. Yavim şu an gelen o zaman ki. Haşit. Kızırlatsa şey yapacağız. Görüntü daha görüntü çek. Bolası çiz olasın iyiyim ki. Yapıyor. Aka-uka, birodar opa, singillar, sizlarni e'tiborlaringizga 3 bor sigirimizni ko'rsatib o'tdik. Videolarimizda, gaplarimizda kamchiliklar bo'lsa, minnatdor uzr so'raymiz. Videoyimiz, mehnatimiz yoqqan bo'lsa, albatta like bosishni unutmang. Kanalimizga mehmonlar, o'ng qo'lingizda obuna bo'lish tugmachasi yoki podpisatsiya tugmachasi bor. Obuna o'p bo'lsa, siz ham bizni kiritib borayotgan har kunlik, har soatlik video obzorlarimizni birinchilardan ko'rib olib turasizlar. Hamma-hamalarga rahmat deb qolamiz. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Keyingi siyomkalarda ko'rishguncha bu fermada xudo xolasa tez vaqtda orasida yana bitta siyomka olamiz xudo xolasa. Qani aka sizda? Yapiyo aka. Bir minutda sog'ilgan. Baraka toping. Aka bozoringiz bersin. Xudo xolasa aka ehtiyot qilishaversin bexijolat uyiga 5 shikast 45 yilmi assalomu hamma yo'g'in joylar qilib olib beramiz. Olib berasizda. Aka savdo sotig'ini ham yengil qilib arzon qilib berasizda xudo xolasa. Aka biron arzon qilish yo'q. Yapiyo aka. Hammalarga rahmat deb qolamiz, o'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Keyingi siyomkalarda ko'rishguncha.